Assalomu alaykum. Hozirlarga Payme'dan qanaqa kontrakt to'lash ko'rsataman. Xo'sh, pastda asosiy o'tkazma to'lov turibdi. To'lov bosamiz, xizmatga to'lov va xizmatga to'lovga o'tamiz. Yanani bosib, keyin mana pastda davlat xizmatlari da mana o'zi birinchi turibdi, oplata va byudjet. Mana shuni bosib, hisob raqamini kiritamiz. Hisob raqamini qaysi oliy ta'limda o'qisangiz o'shani kiritasiz. Keyin bu yerga ism, familiya. O'sha ma'lumot, keyin guruh misol uchun keyin nima uchun kontrakt to'lov uchun deb yozib qo'yamiz. Kontrakt to'lov uchun. Keyin summa yozamiz. Summa farqi yo'q. Qancha yozsangiz ham 1000 so'mdan o'sha 10 milliongacha yozgan nimada qiymatda 2000 so'm yetadi. Har qanday summaga, farqi yo'q, 10 milliongacha. Shu misol 10 ming so'm deb yozsak ham mana 100 ming deb yozdik. 100 ming so'mga mana 2000 so'm xizmat narxi farqi yo'q, 10 milliongacha 2 ming so'm yetib qoladi. Mana o'qishda masalan yana chiqdi, mana Toshkent universiteti informatsion texnologiya chiqdi. Bo'ldi, misol hammasi to'g'ri keldi, shu to'lashni bossak bo'ldi, to'lanadi. Misol kartalarga kiradi, to'lashni bossak to'lanaveradi. Keyin skrin qilib qo'yasizmi yoki o'sha chekni olish degan javob, chekni olish qilib hali nima chek bo'ladi siz o'sha narsa. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.